Nima bu ahvol? Nimaga sharara sharara? Tirjayma! O'zlaring raqslang nima bo'ldi? Tayyor. Now you're gone. I realize my love for you was strong. Yig'ishtiring! Bayramga 4 kun vaqt qoldi. Hali sinfxonani bezatishimiz kerak. E, qilig'ing chirigirlar. Tektonik ustoz bu. Archani zo'r chizdim-a? Rasvo qilding. Tegmasam o'zim chizaman. Chiroyli-ku, shunday archalar. Ey, Ber. Yashil emas, sariq ber. Sariq qolmadi, ey. Yarim bitmay qoldi-ku. Ey, mayli bo'ladi. Ha, qizlar, o'zlaringizga zanjir yasayapsizlarmi? Bor, yo'qol, o'zing ishingni qil. Скотч ni ber, tez tez. Hozir chiqmayapti. E, zo'r qildik ha. Ana, topdim. Aziza qizim, sen tayyorlanib qoqiz bo'la ekaning. Yo'q, ustoz. Ustoz, bu qor qizga emas, yalmog'izga o'xshaydi-ku. E, o'chir, momo qaymoq. Sendan kim so'radi? Dala dashtda tindi ish, mehmon bo'lib keldi qish. To'xta! Guling qani? Ichiga ham tushib ketibdi ustoz mana. Ko'rsatib tur bunday bir. Chiqar yana teparoq. Kliplar kolleksiyasi nima bo'ldi? Ey, tayyor ustoz. Tayyor. Ah billuram ey, can billuram ey. Ah yuzing jon so'zing barim billuram. Mayli, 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 bitta ko'rishaylik. Senmi men kutgan meni yorim? Mayli, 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 bitta uchrashaylik. Senmi men degan meni borim? Bo'lmaydi bular. Yaxshisi ana Qimmat va Zumrad bilan ana kelinlar qo'zg'olonining intermediyasini qo'yamiz. Shunga tayyorlaninglar. Man Zumrad bo'laman. E, давай partalarni P qilib qo'yamiz, o'tirish qilamiz keyin. Voy, bu. Ustoz, men vafli olib keldim. Man shirinlik olib keldim. Men alma olib keldim. Oh, ana qizil olmadan qancha olib keldinglar? Bu yashil alma-ku, 2 kilo olib keldim. Shunday bir paketchaga solib beringlar, man bir o'qituvchilar xonasiga olib kiray, ha, ochko bo'ladi bizaga. Xo'p. Ana o'quvchilar, tayyorlaninglar, rasmchi keldi. Esdalik rasmga tushamiz. Ketdik, rasm tushamiz. Qimirlamay turinglar qani. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Yo'q, yulduz chaqirib yaqin. 6-7 sekund, 6-7 sekund boshqa. Hozir kimga qarab, bu yoqqa? Так, bor. Ha, qizlar, o'zlaringizga zanjir yasayapsizlar. E, давай partalarni P qilib qo'yamiz, o'tirish qilamiz keyin. Bir qilamiz. Yo'q, chay pita qilamiz hozir. Chay pita. Lekin aytib qo'y, o'tgan safargidek qizlar ichib, qotib qolib bo'lmasin lekin.